Muhtaram Prezidentimizning birinchi va ikkinchi sonli qarorlari asosida respublikamiz mahallalarida xavfsiz mahalla hududlarini yaratish maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Mana bugun G'ijduvon tumani Barkamol avlod majmuasida viloyat prokurorining qabullari tashkil qilingan. Bu qabullarda probatsiyadagi aholi bilan uchrashuv, ular bilan suhbat jarayonlari, muammolarni o'rganish ishlari tashkil qilingan. Shu o'rinda tibbiy ko'riklarni tashkil qilganmiz. Maqsadimiz probatsiyadagi barcha bemorlar va sog'ligini saqlash maqsadida tibbiy ko'riklar va sog'lomlashtirish ishlarini muntazam tashkil qilib bormoqdamiz.